gentlemanlar, komandant egasi Elyor Janovazorov nomidagi Albator bo'ladi. Qayta harakat qilyapti polvon. Yaxshi polvondan taga chiqdi qayta harakat qilib Mirzobod yangi O'zbekiston polvonlari. Qayta harakat qilasan. Kichkina polvon emas, tanaga ram bilan o'zini soli. Ana vat kemeydi ki çek top gelmedi. Kim? Gülistan, Anavay, Kalhoz, Maşkur Balvanımız, Elbek Balvan. Jahongir Hojakamizning qator nomlari bilan kasbimizga jinam 200 ming so'mga tashlab omadlarni bersin. Gulistan Navoiy Kolxoz Elbek Polvon omadlarni bersin. Jahongir Hojakamizning qator nomlari bilan kasbimizga tashlab yuqoriga harakat qilgan. Ana yarim million so'm so'ri. Çobilla polvonlar to'yimizning 10-chi marra solinlariga chopilyapti. Ana vodovozimiz ham endi yetib keldi. Ana endi to'y qildik. Yuqori marraga qarab haydavering, suv cho'pi atrofiga. Vodovoz keldi. Ana Abdukarimjon